ahvol og'irligi uchun juda ham ko'p dori-darmon ketar edi. Ko'p qarz oldik, qarzga kirib ketdik. Keyin uyimizni sotishga majbur bo'ldik. Keyingi farzandimda uni tekshirtirsak yurak paroga chiqdi. Alloh menga 3ta farzand bergan. Alhamdulillah. 3ta farzandimni 3 xil sinovlari bilan berdi. Keyingi farzandimni kindigida muammosi bor ekan. Endi operatsiya qilmoqchi edik. Operatsiya qilish kerak ekan kindigini. Operatsiya qildirmoqchi edik. Katta qizim qaytalab qoldi o'tgan yili. Hozir kichkina qizimni kindigini operatsiya qildirishimiz kerak ekan. Har kuni og'ritib, shunaqa tura olmay qolyapti. Katta qizim oqqon tashxisini qo'yib berishgan. Katta qizimga bolalaringizni dardi bilan yashashdan og'ir narsa yo'q ekan. Xo'jayinim yurak kasalini orttirib oldilar, davlinani orttirib oldilar. Ilik ko'chirish kerak deyishdi. Lekin mablag'imiz ham yo'q, bolalarim kichkinalik qilayekan. Qizim o'zi bilmaydi nima kasalligini. Ichiga solib siqiladi. O'zidan o'zi yig'laydi, ichiga soladi. O'shanchi bilib qolsam, yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman qizimni. Past qonda qon guruhini aniqlash qiyin ekan. Noto'g'ri chiqaradi deyishdi. Keyin buni qoni 1 plus ekan, 4 plus qon quyishga. Biz chidolmaganmiz, endi bilmaganmiz. Shu qonni quydi, qonni quyib bo'lgandan keyin faqat qon siyishni boshladi. Siydigi faqat qonda qop qora qon siyishni boshladi. Hamma o'sha olgan qonlarimiz siyib chiqdi. Lekin qonni yuvishdi. Ertasiga qon guruhimiz 1 plus bo'lib chiqdi. Rangida rang qolmadi-da. Bolam shu 2 kun qonsiz yashadi-da, 2 kun qonsiz, rangida rang yo'q yashadi-da. Ayrilib qolamiz deb qo'rqqandik. Xudoga shukr. Hozir yaxshiman, shu kungacha hali biz uy ham solmagandik. Endi uy solamiz deb uchastkamiz bor edi, to'plagan pullarimiz bor edi, hammasi ketdi. Davolatdik shu farzandimiz yaxshi bo'lib qolsin deb qo'limizdan kelgancha. Xo'jayinim kunba ishlaydi. Kunba ishlayapti hozir. Topgani unaqaga kvartiraga ketib qoladi. Kvartiramiz bor. O'zi bor budimizni sotib bo'lganmizda, o'sha uchastkamizni bitiramiz deb to'plagan pullarimizni ishlatib bo'lganmiz. Uchastkamiz ham ketgan. Shunaqa og'irdiki bola terida haligi yordam berolmasangiz oni to'g'risi onaga bundan osonroq jazo yo'q ekanda umuman qo'limdan hech narsa kelmaydi surtamiz dori ichiramiz dori yo'q umuman ta'sir qilmas edi уже вообще bosmay qo'ydi yurish tugul уже bu paytdagi holatimni to'g'risi hech kimga anaqa ravo ko'rmayman bolamniki to'g'risi o'ta og'ir bo'lar ekan vaqat yemay qo'ydi. Vabshe bola nozik bola umuman ozib ketdi. Shu oqqon tashxis qo'yildi. To'g'risi o'sha yerda vabshe o'zim tamom bo'ldim. Umuman kutmagandim bunaqa holatni. Endi shu ey Xudoyim, ota-onamni erta olib qo'yding. Yo'q. Shu mashi bola bo'yni bo'lib qolgandan keyin erim ham tashlab ketgan edi. Bola kerak emas menga deb. Shu 3ta bolani zo'rg'a amallab katta qilyapti turdim. To'g'risi bu bolani qasi menga o'ta udar darajada anaqa ta'sir qildi. O'ta tushkunlikka tushib ketdim. Hali yeyman degan narsani ham olib bera olmasangiz, u yana ham qiyin. Gemoglobin shuncha bir 5 talar qon quydi umuman gemoglobin ko'tarilmaydi. Biz oshqozon zo'r qish deb
davolanib yurgandik. Keyin Toshkentga keluvdik. Bizga likoz bilan tashxis qo'yildi. Keyin kelib 3 marta reanimatsiyaga tushib qoldik. Juda og'irlashdi bolam. Katta qizim 6 yoshda. U 3ga kirgan. Ya'ni 2 yoshda o'g'lim ham bor. U ham qiynaldi Surxondaryoda u. Biz bir yerda davolandik. 9 oydan beri biz shu yerda edik ta fevraldan beri. Oxirgi belidagi ukoliga o'zim yurak 3 minutgami to'xtadi-da. O'shanda o'zimni tasavvur juda qiynaldim-da. Juda qiyin bo'ldi menga. Xo'jayinimni ishdan chaqira olmadim. İşte edi. Xo'jayinim ham davlinasi bor. Har narsani ayta olmayman baribir. Yonimda katta qizim ham bor edi. Ukam o'lib qoldimi degan savollari juda ana bo'ldi-da menga. Yo'q, Xudoga shukr qaytarib berdi Xudo menga. O'zim ham 3 kunlab ovqat yemadim.